25-fevral soat 1dan 14 o'tgan va adashmaydigan bo'lsam, bugun umrimdagi birinchi marta ro'za ushlashimda 7-kuni boshlanyapti. Va sizlarga haqiqatni aytsam, men xayolimga ham kelmagan to'shtu ro'za men uchun qiyin bo'lib o'tadi. Lekin men hayron qolganim, meni hayotim 360 gradus yaxshi tarafga o'zgardi. Va bor yo'q 2 kun oldin men tashlashimga sal qo'limni tushirishimga salgina qoldi. No aynan o'sha vaqt men o'zim uchun hayotimni o'zgartirayotgan narsani tushunib oldim. Va video boshlanishidan oldin mana bu 5000 so'mlik narsa haqida bitta bugungi bo'lgan voqeani aytib beray. Uni aytolmasam bilmayman, qanaydir qiynalyapmanmi? Bilmayman, просто shu narsani aytib bergim kelyapti. Aytgancha sразу sizlarga ayta olay, o'zbek tilim alo darajada emas, qo'limdan kelguncha sizlarga aytib berishga harakat qilaman. Xatolar uchun uzr. Xullas, soat 2 da telefon zaryadga qo'ymoqchi bo'lsam, telefonim zaryad olmayapti. Mana bu narsa deb. Keyin men bu narsani olishga qaror qildim. Oson yo'l tanlasam bo'lardi. Просто mashinaga tush, yaqin magazinga bor, mana bu jinni narsani ol, kel. Bor yo'q 15 minut vaqt ketadi. Men xayolimda yo'q dedim, ro'za vaqti tezroq o'tish uchun peshkom boraman bozorgacha dedim. Va bozorda bitta o'rtog'im ishlaydi. O'shan mayda chuyda shunaqa magazini bor. Va men o'rtog'imga telefon qilyapman. Allo o'rtoq, 1 soatdan keyin boraman. Shu bozorgacha 40 minut, 1 soat vaqt. Ana magazini ochiq bo'ladimi? Ha, ochiq bo'ladi. Bu yerga boryapman. Va men yo'lga chiqyapman. Bozorgacha boryapman. 1 soat. Bozor borgandan keyin o'rtog'imda magazini yopiq. Любой boshqa do'kondan olsam bo'lardi, lekin men nimadir o'sha o'rtog'imga telefon qildim, u palibomni ko'rishib olishim kerak. O'sha tanishimga telefon qilaman. Allo, qayerdasan desam, biza kafeda, o'sha bozordagi kafeda o'rtog'im prava olgan, shu yerdan birga borib beraveraman deb. Kafega borsam, ularni bitta o'rtog'i prava olgan ekan, o'shani yuvibdi ekan. Va ular ro'za maslida, va men kelganda o'tir dedi, va men o'tirdim. Keyin u bolalar men kelishimni bilgan ekan, keyin menga ham somsa, shashlik nimadir zakaz qilgan ekan. Basolda ikkita yosh katta va ikkita men qator mendan kichkina как раз pravasini yuvibdi ekan, bayram qilib beryapti mana senga deb. O'tir, men bularni ol debdi menga qarab. Men aytayapman, "Yo'q, akalar, qornim to'q kelim. Endi ro'zaligimni nimaga aytmadim? Tipa ular yosh katta, ularga noqulay bo'lmasin. Ichimda qanaydir hozir ro'zaman desam, qanaydir maqtanyapti, u qilyapti deb o'ylamasligi uchun aytmadim. Undan keyin o'tir, хотя бы men Pepsini ich debdi. Men aytayapman, "Yo'q, akalar, uyda polni qornim to'q. Hozirgina men bu bir baklashka suv ichdim" deb aytayapman. Va undan keyin sal kulib menga aytayapti, "Yo'q, ro'zamisan" debdi. Va yonida ikkinchi katta odam, endi katta odam deganim 40-50 yosh orasida kulyapti. Aptaya qarab uni. Bu ro'za tutadimi tatuirovkalari bilan debdi. Va bu voqeani nimaga sizlarga aytib berdim? Sizlar ham shu ikkita odamga o'xshab, odam tashqi tanasiga qarab baho bermanglar. Gunohim ko'p, xatolarim ko'p va u narsani yaxshi tarafga o'zgartirishga harakat qilyapman. Endi videochamizni boshlasak bo'ladi. Va bu umrimdagi birinchi video, qachongina men like, kommentariy, obuna so'rab o'tirmayman. Xohlasalaringiz bosasizlar, xohlasalaringiz bosmaysiz. Hammalaringizga assalomu alaykum. Sizlar Roma aka kanalida va bugungi roligimizda 26 yoshimda umrimda birinchi marta ro'za ushladim va bir hafta so'ng nimalar his qildim, nimalardan o'tdim, nimaga xafa bo'ldim, nimaga xursand bo'ldim, hamma narsani bu videoda tushuntirib o'taman. Menimcha sizlarning jonlaringizga tegib ketaman. Men bu oddiygina suvni sizlarga maqtib yurib yoki mana mayda buncha shirin narsa bu. Men avval yeganimda, avval ichganimda bunaqa narsalarni tasavvur qilmadim bolalar, prosta kechiringlar, meni juda ko'p oddiy suvni maqtanaversam, lekin shunaqa bu narsaga boshqacha qarayman, ishoninglar. Xullas, birinchisi, nimaga men ro'za ushlashga qaror qildim? Dangalaysam, bundan oldin nimaga ro'za ushlamaganman? Men o'zimda slabay o'ylaganman, qo'limdan kelmaydi. U qanday kuni bo'yi ichmasdan yurish mumkin? Qanday kuni bo'yi yemasdan yurish mumkin degan o'zimga savol keldi. Va shu yil qanaydir o'zimga sinov qo'ymoqchi bo'ldim. Agar epla bilmasam, prosta ichiraman, zato harakat qilgan bo'laman. Va ro'za ushlashdan oldin men oldin hammasini bila oldim. Qanday to'g'ri ushlanadi, qanday nimalar mumkin, nimalar mumkin emas. Dangalni aytsam, birinchi, ikkinchi kun umuman yengil o'tdi. Nimaga yengil o'tdi? Men streamimni tugatardim, og'izni yopardim, ertalabgacha chuqur biror narsani o'ynab nimadir qilardim. Soat 11largacha, ertalab 11largacha va uxlashga yotardim. Turayman, уже og'iz ochish kerak. Umuman qiynalganim yo'q birinchi, ikkinchi kun. Va hamma qiyinchiligi 3-kundan boshlandi. Xullas, jonli efir yoqqanimda bir odam yozdi. Roma, ro'za qanday ushlashing, u sani ishing dedi. Lekin qancha qiynalsang, o'shancha savobi katta deb aytdi. Va shu odam menga qanaydir motivatsiya berganday bo'ldi. Va 3-kunni qanday o'tkazishga men qaror qildim. Xullas, kechgacha uxlamayman.
Prosta mana og'izni yopdim va kechgacha uxlamayman, shu bilan rejimim tayyorlanib ketadi. Va men tentak zerikmasligim uchun, vaqt tezroq o'tishi uchun, tezroq kechasi kelishi uchun ertalab og'izni yopgandan keyin sirazu jonli efirni yo'qayman. Nimaga tentakman? Jonli efir yo'qsanglar bilasizlar, ko'p gapirasizlar. Va 5 soat tinmasdan stream qilib gapirganimdan keyin уже tomog'im shilinib ketgan, shunaqa suv ichkim kelyapti, yegim umuman kelmayapti. Faqat shunaqa chanqidim va streamni o'chirishga qaror qildim. Men bu orqadagi divanga yotyapman va tomog'imdan qanaqadir hidlarmi nimadir paydo bo'lyapti. Xullas tepadan oshqozonimdan qanaqadir hid uryapti og'zimdan. Va tomog'im qirishdi, shunaqa suv ichkim, shunaqa chanqadim. Va menga nimagadir chanqagan bo'lsam ham, ну tipa yo Roma, senga holi suv ichish muhim emas, holi mana 6 soat kut, keyin mazza qilib suvni ichasan. Ichki odamim shu narsa aytyapti. Va yana 1-2 soatdan keyin men уже qanaydir ichimdan boshqacha bo'lishni boshlayman. Уже o'zimga savol berishni boshlayman. Nimaga men chidab bilmayman, unaqa odam emasman, qo'limdan kelmaydi, slabiyman. Lekin shu joyda nimadir boshimda yo'qni. Hay bir kun shu sabr qil, shu bir kun ushla, shu bo'lmasa to'g'ri ushla, keyin agar yo'qmasa ushlamaysan, yo'qsa dalsha ushlab ketaverasan. O'zimga o'zim xo'p dedim, shu bir kun bir balo qilib chidab ushlayman. Va eng hayron qolgan joyim, mana 7 soat qiynalyapman, 24 soat eslab qo'yib uxlamaganman. Og'iz ochish vaqti keldi. Va og'iz ochish vaqti kelganda, men bu suvga qarab ishonmaysizlar. Ichkim kelmayapti уже. Ну, уже kabuta yana bir 5 soatlar chidab bilaman. Bu suvni olyapman. Men bu finikni olyapman. Suvni ichyapman. Finikni yeyapman. Suv haqida gapirayotgan bo'lsam, umrimda birinchi marta unaqa mazza qildim suvdan. Ichimdan nimalar o'tganligini sizlar bilmaysizlar. U faqat men va ichki odamim bilyapti. Men hayotimda birinchi marta xursand bo'ldimmi yo'q, bir непонятный чувство bo'ldim. Men bundan shirin narsa yeganman o'rimda deb o'zimga savol berdim. Men bu nima edi? Nimaga bu buncha shirin? Qaysi ovqatga men anu qilolmadim, bilmayman. O'xshatolmadim hech qaysi ovqat. Shunaqa shirin o'tdi endi. Shu bitta suv bilan bitta finikda haqida hozir sizlar 1 soat gapirib berishim mumkin. Uni mazza qilganimda 1 soat har xil gaplar bilan tushuntirsam bo'ladi. Ular menimcha ushlaganlar u ma'ni tushunyapsizlar. Va 15 minutdan keyin men choy ichishga boryapman. Xayolimda 85 suq shoshlik yeyman. 15 ta tovuq yeyman deb o'yladim kun davomida. Chunki ochidim. Choy ichishga borganimda 4 tagina pomidor, 4 tagina bodring, 2 ta chesnok yedim. Va qornim to'ydi. Ishonmaysizlar, qornim to'ydi. Bizda to'yishimiz uchun ko'p ovqat kerak emas ekan. Va boshimda majlis boshlandi. Qanday men bunchagina ovqatga to'ydim? Bundan oldin shuncha diyeta ushlayman deganimda umuman to'ymardim. Bu yerda kuni bo'yi hech narsa yemayman, lekin bitta pomidor bilan bodringga to'yayman. Va aynan shu 3-qiynalgan kunimda Ryuzani qiyinchiliklarini va mazza taraflarini tushuna oldim. Bilganlar biladi, men jonli efirlarimda begemotman. Har 3 soat choy ichmasam men qaltirashni boshlayman. Men beri bir tuydalab dastavkalar turadi, har uchun lavash, Pepsi. Va u narsalarni men tashlolmay yurdim. Va ishonmaysizlar, men bir kunda, mana hozir уже 7-kun, men faqat mana bugungi jonli efirda suv ichdim. Faqat suv ichaman va dastavka biron kun aytganim yo'q. Men prosta shuncha harakat qilganim tashashga. Bitta ryuza ushlab shu narsalardan voz kechdim. Va hayotimda qaranglar nima o'zgardi. Men rejimni tayyorlab bilmaydigan odam, oddiygina uxlab qolyapman, oddiygina turyapman. Umuman любое время yotsam, любое время uxlab qolyapman. Любое время budilnik qo'ysam, o'sha vaqt turishga o'rganib qo'yaman. Ikkinchisi, fast fooddan отказаться qildim. Oddiy suv va oddiy ovqatdan mazza qilishni boshladim. Правильный ovqatdan. Uchinchisi, настроением постоянно zo'r bo'lib qo'ygan. Nimaga unday men bilmayman. O'zimni qanaydir gero ishtat qilyapman bu ryuza ushlaganimga. Qanaydir motivatsiya olyapman, qanaydir sen bu narsani uddalading, sen молодецsan, o'zimga ichki odamim menga aytayapti. Birovlar emas, ichki odamim shu narsani aytsa boshqacha bo'lar ekansizlar. To'rtinchisi, hayotimga qanaqadir yangi ranglar qo'shildi. Hamma narsaga bir boshqacha qarayotgan bo'ldim. Hamma narsani qilsa bo'larkan bo'ldi. Faqatgina siz harakatni boshlasangiz, siz qilib ko'rsangiz, siz qilib ko'rmay u narsani qiyin deb o'ylaysiz, lekin na samom dele u oson narsa bo'larkan. Shu narsani men tentak 26 yoshimda tushundim. O'zi bu videoni men nima uchun chiqardim? Meni juda ham katta, meni qo'llab-quvvatlaydigan auditoriyam bor. Shularning ichida
kimdir o'zida samniya bo'lsa, kimdirga motivatsiya yetishmaydigan bo'lsa, kimdir meni qo'limdan kelmaydi deb o'ylasa, mana u kichkinagina savobchasi, kichkinagina sizlarga men o'zimni birinchi marta ushlab ko'rishimda ko'rsatganim, agar sizlar shu narsadan motivatsiya olib, sizlar ham bir universitetdan o'tinglar, hatto bir kun ushlab ko'ringlar, o'zlaringizni bir boshqacha his qilasizlar. Shu maqsadda chiqardim mendan ham bir kichkinagina savobchi. Hamda shu katta auditoriya ichida ushlaydiganlar bor. Va sizlarga bitta narsa aytmoqchiman. Sizlar nerealni молодецlar. Sizlar nimadan o'tyapsizlar, men tushunib yetdim. Sizlarga kuch, quvvat va sabr akalar. Xullas akalar, video chizilib ketmasin, sizlarning ham jonlaringizga tegib ketgandirman, nimadirlarni aytib berib, o'zimda hayotim kimlarga qiziqmas, kimlarga qiziq bo'lganlarga aytib beryapman. Ko'rganlaringiz uchun rahmat. Sizlardan bitta narsa kerak, yaxshi kayfiyat kerak. Qolgan hech narsa kerak emas. Video ko'rganlaringiz uchun yana bir marta rahmat. Roma aka kanalida edinglar. Paka.